aka-uka, oshna-og'ayni yoki yonma-yon yashamoqchi bo'lganlar uchun 3ta yonma-yon uylarimizni bugun sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu uylarimizni planirovkalari deyarli bir xil, faqat mana shu chap tomonga tushgan uyimiz tartibvoy, uglovoy qismda joylashgan. Bu uylarimiz 2 sotlik yer maydoniga qurilgan. Bu uylarimiz Toshkent tumani, Kirov, shunda Uzgazoy ko'chada joylashgan. Orientirimiz 18-chi maktab bo'ldi. Uylarimizni atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlar bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Har bitta uyimizni tashqarisiga bittadan mashina uchun joy va tashqarisida taxminan yarim sotiqli yer maydonimiz bor. Bog' qilib foydalansangiz bo'ladi yoki avtostoyanka qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Juda ham bahavo joylar, bemalol kelib ko'rib o'zingiz guvoh bo'lishingiz ham mumkin. Hamma uylarimiz 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Hozir endi men sizlarga o'ng tomonga tushgan uyimizni to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Har bitta uyimizga mana shunaqa chiroyli, sifatli temir darvoza ham o'rnatilgan. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda darvozaxonamiz joylashgan, 2ta 3ta mashina sig'adi. Darvozaxonamiz ko'rib turganingizdek yopiq holatda. Uchala uyimizni ham 90% ishi bitgan, faqat malyar ishi qolgan. Sifatli, zamonaviy romlar ham o'rnatilgan. Binoyimizga kirish 2ta eshigi bor. Bu yerdan kirilganda primoy oshxonaga, bu yerda bo'lsa asosiy kirish eshigimiz joylashgan. Hozir aytib o'tganimdek, binolarimiz 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Hovlimizda ham zelenoy zonaga joy ajratilgan. Bu yerdan podvalga tushsa bo'ladi, bitta xonamizni, ya'ni oshxonamizni tegini o'zi podvaldan iborat. Uyimizga kirishimiz bilan to'g'rimizga bo'lsa, lekin kuxnyamiz mo'ljallangan, bu yerda gaz, kanalizatsiya va suv turbalarini ko'rishingiz mumkin. Bu lekin kuxnyamizning orqa tomonida bo'lsa, hovlimiz uchun sanuzel va kotelnimiz joylashgan. Hamma sanuzellarimiz mana shunaqa chiroyli qilib kafel qilingan. Uyimizdan elektrika, santexnika va atapitelniy sistemalari ham bitgan. Tom qismimiz ham juda ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelni, televizor, hamma sharoitlar bor. Binoyimizni ko'rib turganingizdek suvdan chiqqan, hovlimiz ham stashka bo'lgan. Hozir endi men sizlarga asosiy eshigimizdan kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda prixojamiz, koridorimiz joylashgan. Hamma xonalarimiz razdelni, faqat koridor orqali kiriladi. Bu yerdan 2-chi qavatga chiqsa bo'ladi. 2-chi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga 1-chi qavatimizdagi xonalarni ko'rsatib o'tmoqchiman. Binoyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda zal joylashgan. Bu xonamizning oynalari ko'chaga qaragan. Hamma xonalarimizning patologini gipsokarton montaj ishlari bitgan. Binoyimizni ichi ham suvdan chiqqan, stashka bo'lgan, 100% iliq pol o'rnatilgan. Binoyimizga kirishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa, obshiy sanuzelimiz joylashgan. Boya aytib o'tganimdek, sanuzellarimizni kafel ishlari bitgan. Bu yerda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib, ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu oshxonamizdagi hovli orqali ham kirsa bo'ladi. Aynan mana shu xonamizni tegini o'zi podvaldan iborat. Bu yerda to'pli pol regulyatorlarini ham ko'rishingiz mumkin. Bu zinamizdan tegidan unumli foydalanib, kladovka qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Hozir endi men sizlarga 2-chi qavatimizdagi xonalarni ham ko'rsatib o'taman. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan bu yerda koridorimiz joylashgan. 2-chi qavatdagi xonalarimizni ham hammasi razdelni, faqat koridor orqali kiriladi. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan chap tomonimizda detskaya spalniyamiz joylashgan. Uni yonida bo'lsa 2-chi qavatimiz uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu yerda ham detskaya spalniyamiz joylashgan. O'zingizlarning xohishingizga qarab o'g'il bola va qiz bola qilib ajratib qo'ysangiz bo'ladi. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa 2-chi qavatimiz uchun zal joylashgan.
Uyumuzni isitish uchun to'pli pol bilan birgalikda sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa, roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizni o'zini sanuzli ham bor. Bu uyumuza kelishilgan holda o'zingizlarning fikusiyligiga qarab to'liq ta'mirlab ham beriladi. Uchta yonma-yon hovli aka-uka oshnog'ayni yoki yonma-yon yashamoqchi bo'lganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uylarimizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.